Aynan Shanghai hamkorlik tashkilotining Samarqand sammitida prezidentimiz barcha ishtirokchilari va butun xalqaro hamjamiyatni suv toshqinlaridan jiddiy jabr ko'rgan Pokiston xalqiga ko'mak berishga chaqirgandi. Ushbu tashabbus doirasida O'zbekiston hukumati va Birlashgan Millatlar tashkiloti qochqinlar bo'yicha oliy komissari boshqarmasining mintaqaviy vakolatxonasi nomidan insonparvarlik yuklari mamlakatimiz harbiy havo kuchlarining maxsus samolyotida Termizdan Pokistonning Karachi shahriga yetkazib berildi. Uning tarkibi vaqtincha yashash uchun mo'ljallangan turar-joy modullaridan iborat. Biz O'zbekiston hukumatining qo'llab-quvvatlayotganini yuksak qadrlaymiz. Bu favqulodda zarurat bo'lgan paytda insonparvarlik yordamini tezkorlik bilan ko'rsatish imkonini bermoqda deya ta'kidlagan Birlashgan Millatlar tashkilotining mintaqaviy vakolatxonasi rahbari Hans Friedrich Schoder. Avvalroq 1 sentyabr kuni prezidentimiz topshirig'iga ko'ra Islomobodga 40 tonnadan ortiq hajmdagi insonparvarlik yordami yuborilgan edi.